BYD Yuan app, управление телефон, eshikni ochamiz. Orqa yoq tarafdan ochishdi. Полный telefondan управление: eshik ochish, eshik yopish, konditsionerlarni yopib qo'yish, o'chirib qo'yish. Salonga kirasizlar. Zavod qilib qo'ygan mana graduslarni kamaytirib, ko'paytirib qo'yasizlar bemalol. Mana, misol uchun, 24 qo'yamiz, 23 qo'yamiz, o'zgartirib ketaveramiz. Обдув larni kichkinaroq, ko'proq qilamiz. Mana shu yerdan обдув lar ham ko'paytiraveradi. И также голосовое управление. Голосовое управление kerakligi: knopka bosib, "Выключи обдув", o'chirdi. "Открой шторку". Man элементарный narsalarni aytyapman, chunki vaqt yo'q, bilasizlar, ko'p uzoq video qo'yolmayman, Instagram, YouTubelarga qo'yolmayman bo'lmasam. Русификация, navigator tabloga YouTubega chiqarib bera olaman, голосовое управление и плюс telefondan управление. Telefondan управление. Kim kerak bo'lsa, garantiyasi bilan shunaqa xizmatlar telefon qilaverasizlar.